Assalomu alaykum barchaga. Bugun mana shu pecheniyalardan men ajoyib shirinlik tayyorladim. Uni uchun pudingni olib, mana shunday qilib pishirib oldim. 4 stakan sutga bir dona pudingni soldimda mana shunday tinimsiz aralashtirib turamiz. Puding mana shu narsa. Buni har xilchasi bor. Men qulupnikaligidan oldim. Qulupnikaligidan olib shirinlik tayyorladim. Mana pudinglarni sutga solib qaynatganimizdan keyin sut mana shunaqa toshgandan keyin 3 daqiqalar qaynab turar ekan. 3 daqiqa qaynatib olgandan keyin o'chirar ekanmiz. Bu tayyor bo'ladi. O'zim buni birinchi marta tayyorlashim. Internetdan ko'rib tayyorladim. Bir dona qilgan xatom, men pudingni issiq vaqtida pecheniyalarni ustiga qo'yibman. U ham mazali chiqdi, lekin uni iliq vaqtda qo'yilar ekan, sal quyuq bo'ladi. Iliq vaqtida keyin pecheniyalar ustiga qo'yilar ekan. Men esa lekin unga e'tibor qilmadimda, issiq holida tayyorladim, lekin u ham juda ham ajoyib chiqdi. Mana pecheniyalar ustiga shunday qilib qo'yar ekanmiz-da pudingni. Undan keyin yana buni ustidan pecheniyalarni terib chiqamiz. Mana shunaqa qilib terib chiqib, ustidan puding qo'yib, terib chiqib, qo'yib, qavat-qavat qilaveramiz. Kim qancha xohlasa, qancha qavat qilishni xohlasa, shuncha qavat qilishi mumkin. Mana tutunlari ham ko'rinib qolibdi. Men issiq holida qo'ydim-da, bug'lari ko'ringan. Buni aslida iliq holida qo'yilar ekan. Mana pecheniyalarni bunaqasiga terdim endi. Mana shunday qilib qat-qat qilib chiqdim. Endi bularni mana shunday qilib joyladimda 15 daqiqaga buni morozilikka qo'yib oldim. Mana shunday qilib bostirib chiqdimda. Mana morozilikka qo'yganimdan keyin mana shu ko'rinishga keldi. Bir ham xunuk bo'ldi. O'zi ko'rinishi shunaqa bo'ldi, lekin internetdan ko'rsam ham shunaqa xunuk narsa bo'ldi. To'xtab tur dedimda, buni ustiga shokoladni eritib qo'ydim mana. Mana shunday qilib salgina hech bo'lmaganda ust tarafi chiroyli bo'lib tursin dedimda, shokoladni eritib qo'ydim mana shunaqa qilib. Albatta tayyorlab ko'ringlar, juda ham mazali narsa chiqdi ammo. Mana shunday qildimda. Mana o'zimcha bir nimalar naqshlar qilmoqchi bo'ldimda, ustidan kokosovый strushka deb qo'yadi. Uni qo'ydim. Juda ham mazali, juda ham chiroyli, juda ham ajoyib narsa bo'ldi. Tayyorlab ko'ringlar albatta do'stlarim, tayyorlaganlarga yoqimli ishtaha, sog' salomat bo'linglar. Keyingi videolarimda ko'rishguncha do'stlarim, hammalaring Allohimga omonatsizlar.